bizni jamiyatimizdagi eng katta muammolardan biri biz bolalarni tarbiyalashni xohlaymiz biz bolalarni tarbiyalashni istaymiz va ularga ushbu yechimni qanday topsam bo'lar ekan qaysi kursda o'qisam bo'lar ekan nima yechim topsam bo'lar ekan degan savollar muammolar qiynaydida insonni lekin aslida biz farzandlarni tarbiyalashimiz shart emas biz onalar o'zimiz tarbiyaga ega bo'lishimiz kerak sen shu narsani bajar sen bu narsani qil sen buni qilishga majbursan deb emas o'zimiz harakatlarimiz orqali o'zimiz o'zimizni qanday tutish huq atvorimiz madaniyatimiz orqali farzandlarga namuna bo'lamiz ya'ni farzandlarimizni tarbiyalashimiz kerak farzandlarimizni albatta qanaqadir ramkalarga ge, qo'yishimiz kerak ularga albatta Uh, jinoyatchi bo'lmasligi uchun yomon yo'lga kirmaslik uchun unga qattiq turishimiz degan narsani emas yaxshi gumonda bo'lib bizdek ota onani farzandlaridan hech qachon yomon inson chiqmaydi bizdek yaxshi avlodi nasliga ega bo'lgan insonlardan hech qachon yomon farzand yomon davomchi bo'lmaydi degan yaxshi gumonda bo'lishimiz kerak va farzandlarimizga kerakli paytda поддержка qilib qo'llab quvvatlab ularga mehr berib kerakli paytda ularni tinglashni o'rgansak ana shu bizdan ularga beriladigan kelajak sari katta vizitni karta